Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan man Zinok va bugungi videoda biz Nurbek bilan TNT portlatamiz. TNT qani desalaring, mana orqamda turibdi. Bu videoda birinchi raund va ikkinchi raund bo'ladi. Hozir biz birinchi raundga o'tamiz va biz videoni boshladik. Unda biz TNTlar portlatamiz. Nurbek, ehtiyot bo'ling. Xo'p, Nurbek qoching, telefon qorlab ketadi. Qotib ketadi, qoching. Oh my, yo'q, shunchalik ham bo'ladimi? Va mana birinchi raundimiz unchalik ham yomon qotmadi-yu, lekin yaxshi. Bu soyalar qanday soya? Bulutniki bo'lsa kerak. Xo'p, bo'lmasa biz ikkinchi raundga o'tamiz. Ikkinchi raund. Xo'p, bo'lmasam biz ikkinchi raundni boshladik. Xo'p, bu TNTlarni qo'yib chiqamiz. Video tezlatilgan kadrda bo'ladi. Yo, hammaga stop deb turaman do'stlar, obunachilar. Sizlar shu videolarni ko'rasizlar, bularga qancha mehnat ketishini bilmaysizlar-da. Sizlardan bir iltimosim bor. Shunday qilgan bir dona like bosib obuna bo'lib qo'yish qiyin emas-ku. Iltimos, obuna bo'lib qo'ying. Men tezroq 1000 ta bo'lmoqchiman. Eski kanalim esa o'chib ketdi va unda men faoliyatni yurita olmayman, menimcha, va sizlar meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Qani videoga ketdik. Xo'p, mana va nihoyat biz bu yerni nima qilib oldik. Endi oldilarini yoritish uchun fakel qo'yib chiqamiz. Xo'p, qo'lim yetmayapti. Sal pastroqqa ana. Endi bu tomonga ham va bu tomonga ham qilsak tayyor. Endi TNTni portlatamiz. Nurbek, uzoqroqqa qoching, bu juda ham ko'p TNT. Qoching. Yo'q, telefonim yo'q. Ishlamayapti joystiklari. Vau, tezda portladi. Yo'q, hali ham bor ekan. Yo, biz mana ikkinchi raundni ham eson-omon o'tkazib oldik. Xo'p do'stlar, sizlar videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Sizlar bilan men Zinok bo'ldim.